Oda Maslahat Markazimizdan barchaga salom. Men Zubayda, Turkiyada yashovchi chet el fuqarolarini qiziqtirgan ma'lumotlarim bilan yana sizlarning qarshingizdaman. Ushbu video lavhamizning mavzusi ölkaga shartli kirishni amalga oshirish va qisqa muddatda yashash huquq hujjati to'g'risida bo'ladi. Hurmatli tomoshabinlar, avvalo shuni aytib o'tmoqchiman. Turkiya davlatida viza qonun qoidalarini buzgan chet el fuqarolari o'z xohish istaklariga ko'ra o'zlarining mamlakatiga yoki bo'lmasa boshqa bir mamlakatga viza qonuni buzilishidagi jarimalarni to'lagan holda chiqishlarini amalga oshirishlari mumkin. Bir kundan so'ng yana o'zlar istagan paytda mamlakatga qaytib, chegaralarda yoki aeroportdan 10 kun ichida qisqa muddatli yashash huquqi hujjati uchun ariza topshirish sharti bilan Turkiya davlatiga shartli ravishda kiritilishi hamda qisqa muddatli yashash huquqi ruxsatnomalarini olishlari ham mumkin. Bu ularning qonuniy haqqidir. Hech qanday mubolag'alarsiz shuni ayta olamanki, Moda Maslahat Markazi shu kungacha 1000 dan ortiq chet el fuqarolarini shartli kirishlarini amalga oshirishda ko'maklashdi va qisqa muddatli yashash huquqi ruxsatnomalarini olishda yordam berdi. Bugunga qadar shartli kirish jarayonida bizning xizmatlarimizdan foydalangan mijozlarimizdan birortasi Turkiyaga kirishda muammolarga duch kelmadi yoki chegara darvozalarida qolib ketmadi. Chunki biz avvalo shartli kirish va bunga muvofiq qisqa muddatli yashash ruxsatnomasini olish niyatida shirkatimizga kelgan siz aziz mijozlarimizni holatlarini atroflicha o'rganib, tahlil qilib ko'ramiz. Vaziyatingiz shartli kirish uchun va qisqa muddatli yashash ruxsatnomasini olish uchun mos bo'lsa, biz sizning ishlaringizni boshlaymiz. Biz mavjud qonunlar aniq va ravshan ekan, taxminlarga yoki omadga ishonib harakat qilmaymiz. Hech qaysi ishimizni tavakkaliga amalga oshirmaymiz. Bu esa bizni boshqalardan ajratib ko'rsatishga sabab bo'la oladi. Shunday ekan, o'z tajribalaridan kelib chiqqan holda Modern Maslahat Markazi sizga shartli kirish tartib qoidalari bo'yicha keng ko'lamdagi xizmatlarini taklif qiladi. Bundan tashqari, avia biletlaringiz va chet el vizalaringizni eng arzon narxlarda sotib olamiz. Hamda mehmonxona buyurtmalaringiz bilan ham shug'ullanamiz va sizni aeroportlarda chiqish vaqtida kuzatib turamiz. Turkiya davlatiga qayta kirishni amalga oshirganingizdan so'ngra sizga qisqa muddatli yashash huquqi hujjatingiz uchun arizalaringizni topshiramiz. Immigratsion idorasi bilan bo'ladigan suhbat kuningiz vaqtini tanlab olib, sizning taqdim etiladigan hujjatlaringizni hozirlaymiz. Va eng muhimi, bu ishlamlar jarayonida oxirgacha har bir qadamda yoningizda bo'lamiz. Shu sababli biz shartli kirish va qisqa muddatli yashash ruxsatnomasini olish jarayonida minglab insonlarning tanlovi bo'la oldik va bo'lib kelmoqdamiz. Siz ham har hafta amalga oshirib kelayotgan arzon tur sayohatlarimizdan biriga qo'shilib, chiqish-kirish ishlamlaringizni biz orqali amalga oshiring. Hamda qisqa muddatlarda Turkiyada qonuniy tarzda yashashni boshlang. Yodingizda bo'lsin. Moda Maslahat Markazi sizga har doim to'g'ri iqtisodiy va huquqiy yechimlarni yo'lini taklif qiladi. Tez orada yana boshqa mavzularda uchrashguncha videomizga like bosishni unutmang va so'nggi yangiliklardan xabardor bo'lish uchun YouTube kanalimizga obuna bo'lishni ham unutmang.